بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان رمضان آي روزة سنة تتمقنا بزدر جفرس الله تعالى جاء حمد سنة لبوسن رمضان آي كجلال النبي دار اتراز مقنا بزدر جسنة rasuli akram muhammad mustafoga salovatu salomlar bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh alloh subhana va taolo buyuk ramazon oyining kunduzlarida tutayotgan ro'zalarimizni qabul aylasin bu oyning kechalarida o'tkazayotgan bedorligimiz hatmi qur'onlarimizni ham qabul aylasin parvardagoro o'zing hammamizni himmatimizga himmat g'ayratimizga g'ayrat qo'shgin ibodatlarni yana ham sifatli ado etishimizda o'zing yordamchi bo'lgin barchalarimizni diningni o'rganish borasida qilayotgan harakatlarimizni barakotli qilgin bizga berayotgan ne'matlaringni yana ziyoda qilgin xususan tinchlik ne'mati omonlik ne'mati ibodatlarni xotirjamlik bilan ado etish ne'mati bardavom bo'lishini nasib etgan azizlar bu oyni avvalidan suhbat o'tkazib har bir mo'min musulmon banda o'ziga farz bo'lgan amallarni ixlos bilan mukammal ado etib vojib bo'lgan amallarni sunnat bo'lgan amallarni ado etib juda bir buyuk martabaga sazovor bo'lishi bilan birga yana ham allohga yaqin bo'lish yana ham yuqori ma'noda ko'tarilish yana ham allohga eng mahbub bandalar qatoriga qo'shilish borasida qalb pokligi ishini rivojlantirib allohning zikrida bardavom bo'lib va kerak bo'lgan boshqa amallarni qilib yuqori bir martabalarga ko'tarilishi oson ekanligini aytib o'tdik buning uchun mazkur farz vojib sunnat ibodatlarini to'la to'kis qilib bo'lgandan keyin niyat bilan qalbini poklash uni uchun zikr qilish va o'zini turli atrofdagi demak ishlarini rejaga solish to'g'irlash borasida bir qancha gaplarni aytdik kechagi suhbatimizda ham ana o'shanga o'xshagan demak mavzularni gapirdik bugun umumiy tarzdagi allohni zikri ila qalblar orom topir mavzusida siz bilan biz yana bir yangi mavzu haqida suhbat qilamiz avval aytib o'tdikki naqshan tariqotining mashoyihlari ulug'lari xo'ja abdulxoliq vijdivoniy va xo'ja bahovaddin nafshban rahmatullohi alayhilar shogirdlar uchun yordam tarzida yo'l ko'rsatish borasida o'n bir banddan iborat dastur taqdim qilganlar yani ana shu dasturni sakkiztasi xo'ja abduholiq rijduvoniy rahmatullohi alayhga uchtasi xo'ja bahovaddin rahmatullohi alayhga tegishli ahoaddin rahmatullohi alayh o'zlari qo'shgan uchta demak banddan birinchisida vuqufi zamoniy haqida so'z yuritadilar vuqufi zamoniy degani zamondan voqif bo'lish ya'ni mo'min musulmon inson murid bo'lgan solih inson ruhiy poklikni narvonidan yuqoriga ko'tarilib qalbini munavvor qilib allohni insoniga erishish payda bo'lgan inson o'zining va wa zamonidan voqif bo'lishi kerak voqif bo'lish degani hamma tarafini yaxshilab anglab yetishi ajrata bilishi va o'sha zamonga mos tasarruf qilishi ko'zda tutiladi uqui zamoniyni umumiy tarzda demak aytish mumkin umumiy tarzda o'zi yashab turgan zamonni qay zamon ekanligini anglab yetish va unga munosib tasarrufda bo'lish har bir mo'min musulmon uchun xususan muridlar uchun solihlar uchun yuqoriga ko'tarmoqchilar bo'lganlar uchun nihoyatda zarurdir qaysi zamonda yashayapti bu zamonni xususiyatlari nima ana o'sha zamonga xos tasarruf qilishni yo'llari qanday bilmoq kerak yigirmanchi asrda yashayaptimi sakkizinchi to'qqizinchi asrda yashayaptimi farqlay bi'lish mumkin <laughs> buni sizlarga tushuntirish uchun man bitta misol keltiraman o'zimizni hayotimizdan hozir alhamdulillah hammamiz diniy adabiyot o'qishga odatlandik ularni ovozlik suratli yozuvlarini eshitib ko'rishga odatlandik ko'pgina ma'lumotlarni shundan olyapmiz namoz o'qishimizga sabab bo'lgan ham shular ko'p narsani bilishimizga sabab bo'lgan ham shular hamma buni tushunib juda yaxshi bir ixlos bilan harakat qilib turibdi yigirmanchi asrni taqozosi shu hamma bo'lib turibdi lekin xayolinglarga sig'adimi hozir man sizlarga aytsam ey odamlar bu kitoblarni o'qimanglar mumkin emas shariat ruxsat bermagan kim buni qilgan bo'lsa esi yo'q odam ekan o'qiganlar olom bo'ladi deydigan odam bo'lishi mumkinmi mumkin mü? emas lekin ming afsuski bor hozir odamlarga bu kitoblarni o'qimang okumey. o'qib bo'lmaydi bularni chunki varaqi oq avvalgi kitoblarni orag'i sariq bo'lardi deyotganlar bor bugungi kunda yuribdi shular odamlarga shu gapini safsatasini tarqatyapti palon vaqtida ulamolar bunaqa kitobga ruxsat bermagan qachon kim bermagan qadimda osha avvalgi o'n asr avval o'n ikki asr avval ulamolar qur'oni karimni tarjima qilishga ruxsati yo'q buzishib qo'yadi deb aytganlar yana shunga o'xshagan gaplarni aytgan u o'sha vaqtda to'g'ri edi lekin hozir bugungi kunda qanday qilib buni aqliga sig'dirib aytishyapti mana o'zimizni olaylik agar biz shu kitoblarni o'qimasak hozir shu jamoat shu yerda to'planib turadmidi ana s shu odamlar bor ana mo'min musulmon odam o'sha uqufi zamoniga amal qiladigan bo'lsa o'zini zamonidan voqif bo'lib o'sha zamon taqoza qilgan narsalarni ajratib biladigan bo'lsa munlaqo bu gapni aytmaydi u o'rta asrlarni gapi o'sha yoqqa borib gapirsan buladi shuning uchun alhamdulillah ana shu gapni gapirganiga hech kim quloq solmayapti ki. hozir hozir man aytdim xabari yo'qlar eshitib toza ajablanishyapti shunaqa odamlar ham bor ekanda dunyoda deyishyapti ana zamonni bilmaganlik shunda zamonni tushunmaganlik o'zi qaysi zamonda yashayotganligini anglab yetmaslikni yorqin bir misoli shu endi bu umumiy tarzda bo'lsa tor tarzda har bir odam o'zini zamonga bo'lgan munosabatini ham yaxshi bilish kerak hazrati bahoadil naqshband va boshqa ulug'larimiz aytadilarki obid solih muxlis banda o'zini zamonini anglasin zamoni kenglik zamonimi torlik zamonimi buni tasavvuf istilohida qabz va bast deyiladi qabz degani torlik degani bast degani kenglik degani ya'ni nima degani bu inson qaysi holatda turibdi agar olloh ne'mat berib uni holini kengaytirib qo'ysa bu bast kenglik zamoni unda shukur aytish kerak alloh bir sababdan bandani o'zidan o'tganmi yo bandasini sinov sinamoqchimi bir oz tortib qo'ydi siqib qo'ydi qabs qilib qo'ydi unda bitta uzr aytish kerak uzr aytish tavba qilish bilan bo'ladi allohga yolvorish bilan bo'ladi xato qilibman parvardigor mani ben, boshimdan shu musibatni ko'targin man <mọc�> undan keyin ne'matingga doim shukr qilib yuray degan ma'noda bo'ladi ana hammasini ajratib olish kerak zamoni vohi zamondan mohib bo'lish degani mana shunga o'xshagan narsalar bilan bo'ladi katta kichik har bir narsada <mí> mo'min odam o'ta ziyrak o'ta xushshor o'z zamonini epidan ignasigacha yaxshi biladigan va shunga muvofiq dini asosida tasarruf qiladigan shaxs bo'ladi yani ana endi shundan kelib chiqib ulamolarimiz aytadiki ana yani o'sha zamon asosida inson o'zini o'zi tergab turishi kerak buni muhosaba deydi muhosabati de nafs ya'niki nafsini tergab turish doim hisob kitobini qilib turish alloh subhanava taolo qur'oni karimda marhamat qilib aytadi azu billahi minas shaytonir rojim bismillahi rohmanir rohim ya ayyuha ey iymon keltirganlar ollohga taqvo qilinglar va har bir nafs ertaga erta uchun nima tayyorlab qo'yganiga nazar solsin bu yerdagi erta uchun degani qiyomat degani qiyomatni erta deydi ya'ni tez keladigan narsa har bir keluvchi narsa tezdir shuning uchun mo'min musulmon banda zamonini qadriga yetsa ana o'sha ertalikka qiyomatga nima tayyorladim degan savolni o'ziga doim berib yurishi kerak bo'ladi hazrati ombarde buyuk zot har kech kirganda qo'lidagi darvasi bilan o'zini boldiriga urib bugun nima qilding deydika bugun nima qilding yani bir kun o'tdi tomg otib kech bo'ldi ertaga nima qi ertalik uchun qiyomatik uchun nima qilding deb o'zlarini o'zi qanchi bilan aa ana o'sha hisob nimadan bo'ladi zamonni hisobi siz bilan bizga ta alloh taolo bergan umr umr hayot qo'shuv zamondan iborat bir odamni hayoti bo'lsayu zamoni bo'lmasa u bo'ladi birpasda hayoti bo'lsa unga zamon qo'shilsa umr bo'ladi umr degani hayotning obodligi degani ana shu umrni har bir lahzasidan banda ertaga qiyomat kuni so'raladi payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom qiyomat qoyim bo'lganda bandadan eng avval so'raladigan narsalarni xabarini berganlarida qiyomat bo'lganda bandadan u so'raladi bu so'raladi deb turib a va umridan so'raladi uni nimaga sarflabdi demak har birimizni qiyomat kuni <imitation> <imitation> aziz umrimizni har bir lahzasidan hisob kitob qilinishimiz bor ana o'shani biz bir zum ham unutmasdan zamonni fursatni g'animat qilib o'sha yoqqa tayyorlanish ichuni olib borsak ana o'shanda demak zamonni tanigan odam bo'lamiz zamonni qadriga yetgan odam bo'lamiz aziz umrni biror lahzasini zoyir qilmagan musulmon bo'lamiz mana shu haqiqatni siz bilan bizga hayotimizga singdirish barramasini taqdim qilish ma'nosida mashoyihlarimiz o'sha mashhur o'zlarini muhosabati nafs nafsni tergash nazariyasi degan nazariyani taqdim qilganlar bunda inson har kunini hisob kitobini xuddi tijoratchilarni hisob kitobidek olib borsin deyiladi tijoratchi ertadan turib bomdodni o'qib nonushtani qilib do'konini ochadi kun bo'yi savdoni qiladi bozor yopildimi do'kon yopikrganda keyin o'tirib hisob kitobini qiladi bugun qancha savdo bo'ldi qaysi moldan qancha ketdi qaysinisidan ozroq qaysinisidan ko'proq umumiy savdo qancha bo'ldi bugungi savdo kechagidan ko'pmi ozmi ertaga bugungidan ko'proq bo'lishi uchun nima choralar ko'rish kerak hammasini hisob kitobni qiladi ana shu tojir muvaffaqiyatli tojir bo'ladi hisob kitob qilmasdan apil topib do'konni yopib ketib ertaga kelib yana pala partish ishlaversa işte oxiri bir sanaganda kamomad chiqadi hisob kitobini qilgan ardashmaydi ishini olib boradi bugungi tijorati kechagisidan ko'p bo'ladi ertangisi bugungidan ko'p bo'ladi xuddi shuni umr savdosida ham qilishni mashoyihlarimiz taklif qilishadi har banda kechqurun uyqudan uyqlaydigan joyidan o'rin olganda o'zini o'zi özü, nafsini bir tergasin hisob kitob qilsin hop bugun ertalab turdim bomdodni o'qishdan oldin tahajjudni o'qidim zikrlarni qildim undan keyin bomdod bo'ldi masjidga borib jamoat bilan o'qidim deb birma bir qilganlarini hammasini sanasin nima bo'ldi qancha savob ish qildi qancha gunoh ish qildi qancha zamonini foydada o'tkazdi qancha zamonini g'aflatda o'tkazdi hammasini hisob kitobini qilsin ko'rgan foydalaridan xursand bo'lsin zarar yetgan bo'lsa xafa bo'lib tavba qilsin keyin buni qaytarmaslikka ahdi qaror azmil qaror qilsin ana yani o'shanday qilib har kuni yani shuni qilsin ana shunda bandani bugungi hayoti kechagisidan afzal ertasi bugungisidan afzal bo'ladi umri bo'yi shundoq bo'lib borgan banda albatta abror bandalardan bo'ladi allohni misoliga erishadigan bandalardan bo'ladi olloh bergan buyuk ne'mat umr ne'matini zoyi qilmagan bo'ladi ana shu uqufi zamoniy o'zining zamonidan voqib bo'lishdek buyuk barnomani to'la amalini qilgan inson bo'ladi o'tgan umrini biror <laughs> lahzasiga afsuslanmaydi hammasidan quvonadi hammasidan ajr olganidan savob olganidan foyda olganidan o'zgalarga foyda berganidan allohning amrida qoyim bo'lganligidan mamnun bo'ladi ularni hammasini oxiratda mukofotini oladi jannatni yuqori darajalariga erishadi robbisini misoliga erishadi mana shu haqiqatlar <laughs> hammamizni yodimizda bo'lishi kerak qo'ldan kelganicha qo'ldan kelganicha harakatni qilish kerak bir zum ollohni unutmaslik kerak bir zum nafsni g'aflatga burilib ketishiga yo'l qo'ymaslik kerak shariat ko'rsatgan chegarada hamma narsani o'rnida qilish kerak bunda o'sha rohat ham bor farog'at ham bor farovon turmush ham bor baxtiyor oila ham bor go'zal jamiyat ham bor ilmiy taraqqiyot ham bor yuksaklikka ko'tarilgan demak taraqqiyotlar hammasi shuni ichida işte bor vo poklik asosida bor iymon asosida bor taqvo asosida bor ollohning roziligiga qo'shilgan asosda bor ham bu dunyoni ham oxiratni baxtiga saodatiga olib boradigan asosda bor shuning uchun siz bilan biz ojiz bandalar doim buquf zamoni zamonimizni yaxshi bilishimiz hech bir lahzamizni zoyir qilmasligimiz kerak alloh va taolo barchalarimizni o'zimizni zamonimizdan vofib bo'lishimiz zamonga munosib muxlis musulmonlar bo'lishimiz o'zimiz oilamiz jamiyatimiz elimiz yurtimiz butun dunyo musulmonlari uchun foydali ishlarni qiladigan ma'rifatli taraqqiyotga yuz tutgan ikki dunyoni baxtiga saodatiga musharrab bo'ladigan abror bandalaridan bo'lishimizni nasib etsin ya arhamar